Assalomu alaykum, hurmatli virtual dunyo va axborot texnologiyalari ishqibozlari, azizlar, men Termiz davlat universiteti matematika ta'lim yo'nalishi 2-bosqich talabasi Muhriddin Rahmatullayev bo'laman. Demak azizlar, hozirgi videoda C++ dasturlash tilida kiritilgan ikki xonali sonlarni ikkita raqamga ajratib beradigan, ya'ni birinchi raqam va oxirgi raqamini alohida-alohida chiqarib beradigan dastur tuzamiz va undan tashqari 3 xonali kiritilgan sonlarni istalgan qismidagi sonni, ya'ni yuzlar xonasidagi yoki o'nlar, birlar xonasidagi sonlarni ajratib natijani chiqarib beradigan dastur tuzamiz. Masalan, qarang, 123 sonini kiritadigan bo'lsak, 1 sonini va 23 sonini alohida-alohida chiqarib beradigan dastur, yoki ixtiyoriy 2 xonali son kiritadigan bo'lsak, 25 bo'ladigan bo'lsa, 2 ni alohida, 5 ni alohida chiqarib beradigan dastur tuzishga harakat qilib ko'ramiz. Shunchaki oddiy control rejimda, demak, kodlarni 0 dan yozadigan bo'lsak, include yozdim, kiritish va chiqarish, using namespace dedi, standart nomlar fazosi va int main funksiyasi return funksiyada qiymat qaytarish. Demak, hop, boshlanish dastur kodlarini to'g'ri yozganimizga amin bo'ldik. Endi esa, masalan, hop, qarang, e'tibor qiling, shu yerda biz hozir yuqorida aytib o'tgan dasturni tuzishimiz uchun albatta bu yerda sonlar toifasini int toifasida olishimiz kerak, chunki faqatgina butun qismini oladigan toifa bo'lishi zarur. Int toifasida masalan a va n o'zgaruvchilarni kiritaylik. Endi esa cout a sonini kiritib chiqarib olamiz va n natija shu yerda teng bo'lsin. Qarang, agar a 2 xonali son bo'ladigan bo'lsa, va bu yerga izoh kiritamiz. 2 xona son uchun, 2 xonali son uchun. Hop, endi esa n teng bo'lishi kerak. E'tibor qiling shu yerda. Ani 10 ga bo'lganimizdagi qiymatida. Azizlar, demak, hozir bu yerda 2 xonali son bo'ladigan bo'lsa, hozir bu yerda o'nlar xonasidagi raqamni oladi bizga. O'nlar xonasidagi raqamni oladi va natijani ko'ramiz. Cout. Hop, mayli, shuni apostrofda yozaylik. Birinchi raqam. Natija n'ga teng. Endline natijani ko'ramiz azizlar. Manakay, masalan, 2 xonali sonni kiritaylik. 25 kiritadigan bo'lsak, birinchi raqam rostdan 2 ga teng. Birinchi raqam 2 ga teng. Endi esa shuning davomidan ikkinchi raqamni kiritishimiz kerak. Ikkinchi raqamni kiritadigan bo'lsak, bu o'zgaruvchini mana bu yerda yuqorida yana yangi o'zgaruvchi kiritishimiz kerak bo'ladi. Biron bir x o'zgaruvchi kiritadigan bo'lsak, yuqorida. Endi esa bu yerda, hop, mana bunda esa x ning natijasi teng bo'lishi kerak adam 10% qiymatiga. Mana shunaqa bo'ladi azizlar. Endi esa bu yerda e'tibor qiling. Bu yerda birinchi raqam emas, ikkinchi raqam. Ikkinchi raqam x ga teng bo'ladi. X ga teng bo'ladi, natijani ko'ramiz. Demak azizlar, masalan 36 sonni kiritadigan bo'lsak, rostdan birinchi raqami 2 ga teng, ikkinchi raqami esa 6 ga teng. 6 ga teng. Mana bu narsani e'lon qilmasdan, agar bunga kommentariya qo'yadigan bo'lsak, bizga faqatgina uning ikkinchi raqamini ifodalab beradi xolos. Ikkinchi raqam 3 ga teng.
Demek azizler bu narsa çünarlı bölük de böyleyim. Şimdi eğer uç onarlı sonlarla nispeten ötedigen bölsek. Uç onarlı sonlarda bir yerde bana bu önlüğün örneğe 100 işletişimiz gereği buladı. Farkı oşandı. Çünkü sonunu eğer önge bölgende etibar kılın. Hazır şu narsanı matematikadan bu adli narsa. Çünkü şu gelecek murakkab narsamaz. Masalan son beriladigan bo'lsa, ABC son beriladigan bo'lsa, agarda siz o'sha sonni 10 ga bo'ladigan bo'lsangiz, son mana unaqa holatda bo'ladi. Unaqa holatda bo'ladi. Endi esa agar shu sonni biz ABC sonini 100 ga bo'ladigan bo'lsak, 100 ga bo'ladigan bo'lsak, mana unaqa holatda bo'ladi azizlar. Biz hozir bu narsadan foydalanib, demak, 3 xonali ABC sonning mana bu ikkala raqamini ham olsak bo'ladi. 10 ga va 100 ga bo'lishdan foydalanib. Bu narsada hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Demak, endi xo'p kodbloksga qaytadigan bo'lsak, 100 ga bo'lishdan aslında 258 sonunu birinci rakamı 2 ge, ikinci rakamı ise 58 geteyim. Endi ise 2, 5 ve 8 rakamını çıkarış için 58'ni yana maydalaşımız gerek. Bana bu x'ni, x'ni izler. Hazır bir yerde yana bitti. Yangi özgara uçu kırtağımız. Aslında f özgara uçu kırtağıdırken bulsak. F özgara uçu den bölüş gerek. Yani x'nin ahirge önge bölünge neticesi gerek. Va bu yerda kirtamiz 3-chi raqamni. Bu o'zgaruvchi esa f bo'ladi va natijani ko'ramiz. Natijani ko'radigan bo'lsak, 3 ta raqam chiqishi kerak, 256. Bu yerda 56 ni o'zi chiqib qoldi. Xo'p, demak Eliga oltı bo'lib qolgani mana bunu azizlar mana unaqa olishimiz kerak edi. Hozir bu yerda xato qildik. Hop, demak 256 bo'lib ikkinchi raqam 56 bo'lyapti. Ikkinchi raqamni 100 ga emas 10 ga bo'ladigan bo'lsak unaqa xatolik bo'lmasligi kerak edi. To'g'ri bajaryapmiz-ku hamma narsani. 35. 35. 35. Kechirasiz azizlar, bu narsani o'chirib tashlaymiz. To'xtang, bu e'lon qilinmaydi. Adashdik, hozir rostdan adashdik va mana bu takrorlanishi kerak. Hozir shu yerda biron bir yuqorida k o'zgaruvchini kiritamiz. Xato qildik azizlar. K o'zgaruvchini kiritamiz bu yerda va mana bu yerda. Demak azizlar, bu bunda mana bu mana shunaqa olinadi va x o'zgaruvchi e'lon qilinmaydi bu yerda. NFK. FK. Rostdan ham x o'zgaruvchi e'lon qilinmagandan keyin endi esa natija to'g'ri bajariladi. Chunki bu qismini 256 bo'ladigan bo'lsa, mana birinchi raqam 2, 5 va 6 ga teng. Çünkü bu iki ta ajratib olyapti o'zidan, iki ta raqamni ajratib olyapti va o'sha iki ta raqamni yana iki ta o'nga bo'lib taqsimlayapti. O'sha narsaga adashgan ekanmiz azizlar, manaki, demak, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar videoga like bosish qo'lingizdan kelsa, like bosib qo'ysangiz xursand bo'lardim azizlar.